Faberlic onlayn magazinidan nimalar buyurtma qilish mumkin? Bugun mani zakazlarim keldi. Keling, buni birgalikda распаковка qilamiz va man imkoniyatlarini tushuntiraman. Kompaniyaga a'zo bo'lish mutlaqo bepul va birinchi xaridingiz uchun sizga mahsulotlardan 20 foizlik скидка beriladi va mijoz sifatida doimiy 20 foizlik скидка ga ega bo'lasiz. 375 ming so'mlik buyurtmangiz uchun sizga birinchi qadam shak sovg'asi 100 so'mga keladi va 4 katalog davomida 375 ming so'mdan xaridni amalga oshirsangiz, start dasturi bo'yicha shak sovg'alaringizni atigi 99 ming so'mdan olasiz. Agarda siz a'zo bo'lgan katalogingizdan boshlab 700 ming so'mlik xaridni amalga oshirsangiz, siz mijoz sifatida 26 foizlik скидка ga ega bo'lasiz. Birinchi qadam shak sovg'angizni 100 so'mga olasiz va 4 katalog davomida start dasturi bo'yicha keladigan shak sovg'alaringizni atigi 49 ming so'mdan olasiz. Ko'rib turganingizdek, ushbu mahsulotlarning barchasi o'zimiz uchun kerak bo'ladigan mahsulotlar. Sizga ham shunaqa xaridlar qiziq bo'lsa, menga yozing, hammasini o'rgataman.